Hammaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana 14-yanvar yaqinlashyapti. 14-yanvarga men o'z sovg'amni kutyapman. Bu sovg'ani menimcha hamma yigitlar kutadi. Men bu narsaga ham ruhan, ham jismonan tayyor bo'ldim sovg'aga. Mana ko'rishinglar mumkin. Tushunganlar albatta like bosinglar, comment yozinglar va shu kerakli odamlarga yuboringlar. Biz 14-yanvarda o'z sovg'amizni kutyapmiz. Hurmatli qizlar, meni tushundinglar deb o'ylayman. Kimga 8-chi marta sovg'a bergan bo'lsam, bu shustirlik qilib o'qish boshlanmadi. Bir balolar, uyoqga gaplar ketmaydi. Tez 14-yanvarda qaytarib qo'yinglar. Qaytardi bergan bo'lsa narsalar. Qaytmaydigan bo'lsa berib o'tirmasdim men sovg'alar. Shundir oldim deb o'ylayman. Salomat bo'lasiz.